mashal radiosi havo mavjilarida bolajonlarimiz uchun oqshom ertaklari. Assalomu alaykum qadrli bolajonlarim bugun men sizlarga yangi bir ertakni aytib bermoqchiman ertagimizni nomi och bo'ri deb nomlanadi demak diqqat bilan tinglanglar bir bor ekan bir yo'q ekan och ekanda to'q ekan bir och bo'ri bo'lgan ekan kunlardan bir kuni u don yeyman deb turgan xo'rozni ko'rib qolibdi bo'ri xo'rozni ushlash payiga tushibdi xo'roz qanotini yozib qaq qaq deyman deb turgan ekan bo'ri lip etib xo'rozni qanotidan tishlab olib qochib ketibdi xo'roz ko'rsa bo'ri uni mahkam ushlab turgan emish shunda xo'roz so'rabdi ey bo'ri meni nima qilmoqchisan bo'ri esa men seni yeyman debdi meni shundayligimcha yesang hech maza qilmaysan yeydigan bo'lsang kashnich piyoz bilan yeginki dunyoda bir mazza qilgin debdi xo'rozvoy bo'ri kashnich piyozni qayerdan topaman debdi xo'roz kashnich piyozni shu yaqin oradagi qishloqdan topasan sen borib kelaver men esa seni shu yerda poylab turaman debdi bo'ri kashnich piyoz izlab ketishi bilanoq xo'roz parillab uchib ketibdi bo'ri kashnich piyozni qiynalib qiynalib zo'rg'a topib kelibdi qarasaki xo'roz yo'q emish u yoqqa yuguribdi bu yoqqa yuguribdi nihoyat xo'rozni topolmay nochor yo'lga tushibdi bo'ri bir yerdan o'tib ketayotgan ekan bir qo'zi o'tlab yurganini ko'ribdi sekin kelib qo'zini ushlab olibdi qo'zi <laughs> ey bo'ri meni nima qilmoqchisan debdi de. bo'ri men seni yemoqchiman deb javob beribdi de. <laughs> mening quruq go'shtimni yeganing bilan hech maza qilmaysan sen yaxshisi borib konning tuzidan olib kel shundan keyin go'shtimni mazza qilib yeb armonda qolmaysan debdi qo'zi bo'ri qo'zini shu yerda qoldirib kondan tuz olib kelgani jo'nab ketibdi shu paytdan foydalanib qo'zi qochib qolibdi bo'ri sarson sargardon bo'lib kondan tuz olib kelsa qo'zi qochib ketgan emish qo'zini toza izlabdi axir topa olmay yana yo'lga tushibdi bo'ri keng cho'lda yugurib ketayotgan ekan unga bir ot ro'para kelib qolibdi bo'ri tez tez yugurib otning oldiga o'tib olibdi ot bo'riga yaqin borib uni hidlagan ekan bo'ri chaqqonlik bilan otning tumshug'iga yopishib olibdi ot xo'p urinibdi lekin o'z tumshug'ini och bo'ridan ajrata olmabdi keyin ot bir xila qilmoqchi bo'libdi ey bo'ri nima qilmoqchisan debdi bo'ri men seni yemoqchiman debdi ot esa unday bo'lsa avval mening orqamga o't otam o'lmasdan avval tuyog'imga bir nasihatnomani yozib qoldirgan edi shu nasihatnoma senga tegishli sen shuni o'qib olib so'ngra meni yeyaver debdi bo'ri otning tumshug'ini bo'shatib uning orqasiga o'tibdi otning tuyog'idagi xatni o'qiyman deb termilib mahliyo bo'lib turgan vaqtida ot oyog'ini ko'tarib bo'rining og'ziga bir tepibdi ey savodsiz xatni o'qiy olmasang nimaga orqamga o'tding debdi ot haqiqatdan ham bo'ri savodsiz ekan otning qattiq tepkisidan bo'rining og'zidagi tishlari bitta bitta qolmay to'kilib tushibdi Burning tumshiqlari majaglanib esini yo'qotib gangib qolibdi bir vaqt xushiga kelibdi bo'ri aqlini rostlab o'ziga o'zi ta'zir berib yuboribdi u ko'rdingki xo'roz senga kim qo'yibdi kashnichu piyoz ko'rdingki qo'zini senga kim qo'yibdi konning tuzini Oy, voy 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 ko'rdingki ot yeb yonida yot xat bilmasang ketiga o'tib mirza bo'lishing uyat deb aljirab aljirab o'lib qolibdi xo'roz qo'zi va ot dushmandan qutilib qolishibdi ana ko'rdingizmi bolajonlarim mana shunaqangi xila va nayrang ishlatgani uchun bo'rning ahvoli tang bo'ldi sizlar ham hechham xila, makkorlik nayrang ishlatmanglar hayotda har doim to'g'ri so'z bo'linglar endi esa bolajonlarim yumshoqgina o'rindiqlarimizga kirib mazza qilib orom aram olamiz xayr sog' omon bo'linglar azizlarim.